O'zingiz bilmagan holda jarimaga tushib qolishingiz mumkin. Mana shunaqa QR kodni chek bergan taqdiringizda ham. Quloqlarni yangicha hiylasi. Men sizga o'rgataman. Mana o'zimning tajribamdan kelib chiqqan holatda shu chekni berdim, baribir jarimaga tortildim. Sizlar ehtiyot bo'linglar. Quloqlar nima qilyapti? Kiradi, plastik beradi va sizdan mahsulot oladi. Misol uchun omaq suvini xarid qiladi. Siz omaq suvini sotganingizdan keyin terminal orqali avtomatik siz QR kod chek berasiz. U chiqib ketaman degan vaqtda va yana qaytadan mana shu mahsulotdan yana oladi, bitta ikkita narsadan oladi, naqd pul beradi. Siz o'sha chalg'iysiz, naqd pulni solasiz, u odam shunday mahsulot oladi, chiqib ketadi. Va uyga borib barcha mahsulotlarni rasmga oladida, siz bergan chekni ham rasmga oladi. Barcha mahsulotim 10 ming so'mlik narsa oldim, lekin menga 3 ming so'mlik chek chiqarib berdi. Mana shu yerda sizning ma'lumotlaringiz ham bo'ladi. Rasmga olib, soliq ilovasi orqali soliq qo'mitasiga yuboradi. Soliq qo'mitasi ana o'sha vaqtda o'rgangan holda sizni chekingizni ko'radi. Haqiqatan ham 3 minglik bergansiz, lekin u mahsulot olgan mahsulotni rasmga olib tashlagan. Siz hech qanday isbotlab bera olmaysiz. Chek berganmanda faqatgina siz 3 minglik bergan. Sizni chalg'itgan holatda mana shu ikkita mahsulotni naqd pulga olib ketadi. Maqsad sizning ma'lumotingizni bilib olish. Hozirgi kunda plastik orqali savdo qilganingizdan keyin avtomatik o'sha QR kodlar chiqishni boshladi. Lekin ko'p do'konchilarimiz shoshgan holatda chek berishni esdan chiqarib qo'yadi yoki o'zim mijoz chiqib ketgandan keyin orqasidan chiqarib qo'yadi. Shuning uchun ehtiyot bo'ling, ogoh bo'ling. Men qilgan xatoni siz takrorlab yurmang. Mana shu videoda sizning mahsulotingiz bo'lganda reklamasi ketgan bo'lardi. Kimning mahsuloti bo'ladigan bo'lsa bizga bering. Video davomida sizning mahsulotingizni reklama qilib berishimiz mumkin, xuddi omaq suvlariga o'xshab. Ogoh bo'linglar, mana shu videoni do'konchi tanfasiga yuborib qo'ying.